Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim, qadrli yurtdoshlarim. Qanday sog'-omonmisizlar? Xonadoningizda tinchlik, totuvlikmi? Sizlar bilan yana mana ancha kunlar o'tib, video profillarim orqali YouTube'da uchrashib turibmiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, sizlarga katta rahmat. Tanajoninglar sog'-omon bo'linglar bo'lsin. Sizlarga 5-4 ta yozgan she'rlarimni o'qib eshittirmoqchiman. Bu O'zbekiston futbolchilari haqida nomlangan bir she'r yozdim. Shuni sizlarga o'qib bermoqchiman. Uni sarlavhasi bu futbol deb nomladim. Bizga kerak ko'p gol. Eng yaxshisi bu futbol. Jamoamiz bo'lsin zo'r, raqiblari bo'lsin g'o'r. Balet qilib futbol ko'r, himoyachilar bo'lsin zo'r. O'zbek futbol gullasin, raqiblar asta qulasin. Chiqsin Oliy Ligaga, yutib chiqsin finalga. Kuchli bo'lsin jamoa, o'zin qilsin himoya. Har o'yinda ursin gol, harakatda ildam bo'l. Biz bo'laylik oyoq qo'l, sizga tilaylik oq yo'l. Dovrug'i ketsin olamga, niyat oshsin amalga. Tushib qolmang qamalga, eng yaxshisi bu futbol. Darvozabon zo'r bo'lsin, kaptokni hushyor to'ssin. O'zbek futboli o'ssin, shon-shuhratga erishsin. Ular bo'lsin chempion, nom olsin skorpion. Bizga kerak bu futbol, har o'yinda ursin gol. Endi sizlarga g'animat bu umr onlar degan she'rimni ham aytib beraman. Siz ko'rsam dilim shoddir, jonga jon qadrdonlar. To'planib bir yig'laylik, g'animat bu umr onlar. Chin dildan qilib suhbat, ketmasin mehrlar oqibat. Ko'rishaylik bizlar albat, g'animat bu umr onlar. Bir ozga to'xtatib ishni, kutdik biz bu yozu qishni. Olib kel do'stim kishmishni, g'animat bu umr onlar. Keling yoshlikni bir eslaylik, o'zimizni biz avaylaylik. Dildan g'amlarimiz quvaylik, g'animat bu umr onlar. Bugun bor erta kim yo'qdir, kim ochu kimlardir to'qdir. Kimga mo'min so'zi o'qdir, g'animat bu umr onlar. Tinch tursin shu vatan har on, shu dilda bo'lsin chin iymon. Qadrdonlar bo'laylik sog' omon, g'animat bu umr onlar. O'ylamang o'zgarmas bu zamon, uyda biz kutsinlar qosh kamon. Ertaga yaxshamoq dargumon, g'animat bu umr onlar. Endi sizlarga ibodat degan she'rimni ham o'qib beraman. Ibodat qilgin bor ko'ngil yurakdan. Soxta ibodatlar ko'paymasin hech. Sen ham ey birodar qilgin ibodat. Namozing o'qigin bo'lmasidan kech. Hech banda bo'lmagay dunyoga ustun. Ayt do'stim kimlarni yuragi butun. Ibodat qilmasang bu hayot tugun. Qilib ol birodar ibodat bugun. Chaqirsa borurmiz hojga ham sen. Borursan hojiga ham sen. Eng yomon kunlarni ey birodar yeng. Kimga hoj qilmoqlik sayohat bo'ldi, kimgadir hoj qilmoq ziyorat bo'ldi. U yoqda soxta ko'z yoshlar to'kmagin, o'zgani ko'ngliga ozor bermagin.
hajga borib kelib shayton ishin qilmagin, ehson qilsang hatto o'zing bilmagin. Tijorat qilgani bormasin hajga, undan ko'ra bersin bitta muhtojga. Bu hayot o'tkinchi, kelib ketar ko'p, g'iybatlar qilmangiz bo'lib olib to'p. Qo'shningni kovlama, ushlab olib cho'p. Undan ko'ra Qur'on kitobini o'p, bir mo'min bandangni gunohidan o't, pokiza joylarga asta qo'ygin ko't. Endi sizlarga yana bitta she'rim o'qib bermoqchiman. Ichimdagi dushmanlarim deb nomladim buni. Bir qo'shiqqa o'xshash bu she'r. Suyib yaqin ko'rganlarim, hol ahvolin so'rganlarim, ichim ilondayin chaqqanlarim, ichimdagi dushmanlarim. Qo'ltig'iga suv purkagan, sodiq do'stimni xo'rlagan, yuvosh odam turtkilagan, ichimdagi dushmanlarim. Undaylardan ko'rdim azob, ko'paydimi bunday kazzob. Ishonganlarim, ichimdagi ilonlarim, ey mening ilonjonlarim. O'rmalab ichimga kirar, sekin yeb bitirar, hatto sodiqdayin yurar, ichimdagi dushmanlarim. Arzim eshit birodar g'arib, sochim oqardiku qarib, sodiq do'stim ham itarib, ichimdagi dushmanlarim. Ular bo'lar ekan ayyor, yor bo'lar ekan vafodor, dardim sen eshitgin ag'yor, ichimdagi dushmanlarim. Ular seni sehrlarkan, boyliklaring muhrlarkan, shaytonni ham aldar ekan, ichimdagi dushmanlarim. Ko'rgan bilganlarim degan she'rimni ham sizlarga o'qib bermoqchiman. Ko'zim ochib ko'rgan bormi? Ko'z ochib ko'rganim bormisiz? Hayotda kimgadir zormisiz? Ey jonu jigarlarim, ey ko'rgan bilganlarim. Biringiz opamsiz, biringiz ukam, yiqilsiz tutarman sizga-da yelkam. Ota onadan so'ng sizsiz men erkam. Aslida dunyoni aytishar bir kam. Ey jonu jigarlarim, ey ko'rgan bilganlarim. Siz borsiz mening ham nazarim to'qdir. Sizlar bor men shodman, hech ginam yo'qdir. Ey jonga kuyguvchi yaqinlarim, bu meni ko'rganim bilganlarim. Yugurdim men chopib, nimalar qildim. Opa ukalarim mehridan qondim. Gohida ko'rmasam yurakdan yondim. Ey meni jonu jigarlarim, ey ko'rgan bilganlarim. Yoshligim o'tdiku sizlar bilan soz. Sizlar uchun ne qilsam yana bo'lar oz. Keling o'tiraylik suhbatlashib bir oz. Ey jonga kuyguvchi yaqinlarim, ey ko'rgan bilganlarim. Baxtimga bo'linglar sizlar sog' omon, borib ko'rib turay har dam har zamon. Orzuga erishaylik, qilmaylik armon. Ey mening jonu jigarlarim, eng yaqin ko'rgan opa ukalarim. Endi sizlar bilan xayrlashaman. Meni qo'llab quvvatlaganlar murod maqsadlariga yetsin. Meni shu video efirlarimni ko'rib podpiska tashab qo'yganlar sog' omon bo'lsin. Hamisha
sog' omon bo'linglar. Men sizlarni sevib qolaman. Omon bo'linglar. Yana uchrashguncha xayr, azizlar.